Uzbekistan Airports lazer nurlarini havo kemalariga yo'naltirish ko'paygani tufayli fuqarolarga murojaat qildi. Murojaatda aviahalokatlarning oldini olish maqsadida fuqarolardan parvoz xavfsizligini ta'minlash talablariga rioya etishlari so'ralgan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 116-1 moddasida belgilangan normaga ko'ra, havo kemasidan foydalanish vaqtida lazer nurni yo'naltirish orqali parvozga xalaqit berish, bazaviy hisoblash miqdorining 100 baravaridan 200 baravargacha miqdorda jarima yoki 15 sutkagacha qamoq jazosi belgilanishiga sabab bo'ladi. Hozirda bazaviy hisoblash miqdorining 200 baravari 68 million so'mni tashkil etadi.